Дейл Карнеги. Имконни бой бермаң. Ташвишлар кучина қырқувчи қонун. Мен Миссури штатидаги фермада ўсганман. Бир куни олчани данагидан тозалашда онамга ёрдам берёётган эдим. То'satdan ko'zlarimda yosh tirqiradi. Onam so'radi. Ey Xudoyim, Dale, nima bo'ldi? Javobiga g'uduranib dedim. Meni tiriklay ko'mishlardan qo'rqayapman. O'sha kunlari tashvish naq jonimni sug'urib olayotgandi. Momaqaldiroq vaqtida yashin urushdan qo'rqardim. Boshimizga og'ir kunlar tushganda yeyishga hech narsa bo'lmasligidan qo'rqardim. Olganimdan keyin do'zaxga tushishdan qo'rqardim. Akam Sam Kayt o'zi popsa qilgandek quloqlarimni kesib tashlashdan o'lguday qo'rqardim. Qizlarga ozgina e'tibor berib qaraganim uchun ularning ustimdan boblab kulishlardan qo'rqardim. Bironta ham qiz bola menga xotin bo'lishga rozi bo'lmasligidan to'ydan keyin xotinimga nima deyishimni bilmasligimdan qo'rqardim. Bironta kichikroq qishloq cherkovda nikohdan o'tgach, shokilalar bilan bezatilgan aravaga o'tiramiz-da, xotinim bilan fermaga yo'l olamiz deb tasavvur qilardim. Shunda yo'lda nima deyman? Nima deyman, xo'sh, nima deyman? Yer haydar ekanman, bir necha soat davomida ana shunday savollar bilan boshimni qotirganim qotirgan edi. Biroq yillar o'tib bildimki, meni qiynagan tashvishlarning 90% hech qachon amalga oshmas ekan. Masalan, boya aytganimdek, yashindan o'lgudek qo'rqardim. Ammo endi bilamanki, qaysi bir yilda meni yashin urushi xavfsizlik bo'yicha milliy kengash hisob-kitoblarga ko'ra 350 mingdan bittasini tashkil etar ekan. Meni tiriklayin ko'mishlardan xavfsirashim esa undan ham bemaniroq bo'lib chiqdi. Hatto o'sha olis zamonlarda o'lganlarni hali mumiyolab dafn etish rasm bo'lmagan vaqtlarda ham 10 milliondan bir odamni tiriklayin ko'mishgan ekan. Ammo shundan qo'rqib yig'lagan paytlarim bo'lgan. Har 8 tadan bir odam saratondan o'ladi. Agar tashvish qiladigan bo'lsam, meni yashin urib ketishi yoki tiriklayin ko'mishlar emas, balki men saratondan o'lib ketishim kerak edi. Albatta shuni nazarda tutish kerakki, bu yerda gap mening bolaligim yoki o'smirligimda paydo bo'lgan tashvish haqida ketmoqda. Ammo katta yoshdagi odamlarda paydo bo'ladigan tashvishlarning ko'pchiligi u qadar bema'ni emas. Balki katta sonlar qonunini belgilab qo'yish imkoniyatiga ega bo'lmoq va tashvish hamda xavotirlarimiz uchun aniq asoslarga xotirjam inonmoq uchun ancha muddat xotirjam yashay olsakkina tashvishlarimizning 10 tadan 9tasini bartaraf etgan bo'lardik balki. Londonda joylashgan eng mashhur Lloyd sug'urta kompaniyasi ko'pgina odamlarning har zamonda sodir bo'ladigan narsalardan tashvishlanishga moyilliklardan foydalanib necha-necha millionlab dollar ishlab olganda. Sirasini aytganda, Lloyd o'z mijozlari bilan o'ziga xos bitim tuzdi. Ehtimolligidan tashvishlanayotgan halokat sodir bo'ladimi? Ammo ular buni bitim emas, balki sug'urta deb aytadilar. Haqiqatda esa, bu katta sonlar qonuniga asos solgan chinakam bitim-ku. Bu kompaniya 200 yildan beri gurkirab kelmoqda. Va bordi-yu, bashariyat tabiati o'zgarmasa, u yana 50 asrlik istiqbol bilan ta'minlangan deyavering. Bu vaqt davomida u katta sonlar qonuni bo'yicha odamlar odatda o'ylaganidek hech ham tez-tez sodir bo'lavermaydigan halokat chog'ida ilgargidek payabzal, kemalar yoki surgun sug'urtasi bilan shug'ullanib kelaveradi. Agar katta sonlar qonunini batafsilroq qarab chiqadigan bo'lsak, kashfiyotimizdan o'zimiz yoqqa ushlaymiz. Masalan,
Kelajakdagi 5 yilda xuddi Gettysburgda bo'lganidek qattiq va qonli jangda ishtirok etadigan bo'lsam, bu meni dahshatga solishini bilar edim. O'lish ehtimoliga deb barcha sug'urta qog'ozlarini tartibga solgan bo'lardim. Vasiyat yozgan va ishlarimni tartibga keltirgan bo'lardim. Shunday degan bo'lardim. Bu jangda o'lib ketishim hech gap emas. Shuning uchun qolgan vaqtimni juda yaxshi o'tkazishim kerak. Biroq katta sonlar qonuni bo'yicha tinchlik vaqtida odam umri 50 dan 55 yoshgacha xuddi Gettysburgdagi jangda ishtirok etgandagi kabi har lahzada o'lim xavf solib turadi. Bu bilan aytmoqchimanki, tinchlik vaqtida har 1000 odamga 50 dan 55 yoshgacha shu jangdagi 163 ming ishtirokchidan har mingtasiga to'g'ri kelganchalik o'lim to'g'ri keladi. Bir kuni men Mr. Gerbert Selinger va xotini Mrs. Selinger bilan tanishib qoldim. Ular San Fransiskodan kelishgan ekan. Menga Mrs. Selinger hech qachon hech narsadan tashvish chekmaydigandek bo'lib tuyuldi. U o'zini xotirjam va vazmin tutardi. Hech g'am tashvish chekkanmisiz? So'radim men undan. G'am tashvish deysizmi? Binoy umrim tashvishu g'amlardan chiqmay kelaman-ku. Tashvish bilan kurashishni o'rgangunimga qadar 11 yilni men o'z qo'lim bilan yaratgan do'zaxda o'tkazdim. Men o'zimga yetgancha jonsarak va qiziqqon edim. Dunyo ko'zimga tordek ko'rinib ketardi. Har haftada o'zim yashaydigan San Maetodan San Fransiskoga xarid qilganim borar edim. Ammo hattoki do'konda ham yo'q joydan tashvish tug'dirib olardim. Ish qilib dazmolni sug'urib qo'ygan bo'layda, ish qilib xizmatkor bir yoqqa chiqib ketib, bolalar qarovsiz qolmasinda, velosipedni minib ko'chaga chiqib ketishmasinda, mashina urib yuborib o'limni yetib qolmagan bo'lsinda. Shu kabi o'ylar xayolimga kelaverar va shularni o'ylayverardim. Xaridimning yarmini qilar qilmas tashvishimning zo'ridan naq qora terga tushardim. Tinch omonlikni ko'zim bilan ko'ray deb avtobusga chiqardimda uyga jo'navorar edim. Birinchi erim bilan nega ajrashganimga ajablanmasa ham bo'ladi. Ikkinchi erim huquqshunos. U vazmin 7 o'lchab 1 kesadigan odam. Dunyoni sel bossa to'pig'iga chiqmaydi. Men bir narsadan tashvishlanib, bezovtalana boshlasam, u menga deydi. Tinchlan, azizim. Kel buni bir o'ylab ko'raylik. Xo'sh, qani sen o'zing nimadan buncha tashvish chekyapsan? Kel, katta sonlar qonunini ishlataylikda vahimaning qanchalik to'g'riligini bilib olaylik. Masalan, bir narsa esimda. Bir kuni mashinada New Mexico shtati Albuquerque shahridan Carlsbad mag'orlari tomon ketib borardik. Tuproq yo'lda edik. Birdan kuchli bo'ron ko'tarildi. Mashina yura olmay qoldi. Ivigan yo'lda g'ildirak chirillab aylanar va sirpanar edi xolos. Rulni sira boshqarib bo'lmasdi. Bo'ron bizni yo'l chetiga uchirib yuborishga amin bo'ldim. Lekin erim faqat bitta gapni gapirardi. Men juda sekin yuraman, hech bir yomon narsa bo'lishi mumkin emas. Hatto bo'ron mashinani uchirib yuborgan taqdirda ham katta sonlar qonuniga ko'ra biz jabrlanmaymiz. Undagi xotirjamlik va ishonch menga o'tardi. Bir kuni yozda Kanada tog'lariga safarga chiqdik. Tunda dengiz sathidan 7000 fut balandlikda chodir tikdik. Shu payt bo'ron qo'zg'olib qolsa bo'ladimi? Shamol chodirlarimizni tilka-tilka qilib tashlagudek kuchli esardi. Arqonlar bilan yerga qoqilgan xodalarga mahkamlangan bo'lishiga qaramay, birdan chodir shamolga dosh bera olmay chayqala boshladi. Dasht ichida chodirning uchib ketishini kutardim. Ammo erim yakkash derdi. Tashvishlanma jonim, yonimizda Brewster yetakchilari bor. Ular o'zlarining ishlarini yaxshi bilishadi. Ular 60 yildan buyon bu tog'larda chodir tikib kelyaptilar.
shuncha yildan buyon bitta ham chodirni bo'ron qo'zg'ata olmagan. Buning ustiga katta sollar qonuniga binoan bu tunda chodirni bo'ron uchira olmaydi. Uchirganda ham biz boshqasiga o'tib olamiz. Shuning uchun tinchlan, o'zingni bos. Bir necha yil muqaddam Kaliforniyaning biz yashaydigan qismida paleomelit asab falaji tarqadi. Ilgari bo'lganda albatta vahimaga tushgan bo'lardim. Ammo erim meni o'zimni bosishimni aytdi. Biz barcha ehtiyot choralarini ko'rdik. Bolalarni odam to'p bo'lib turgan joylarga yaqin yo'latmadik. Na maktabga, na kinoga yubordik. Sog'liqni saqlash mahalliy departamentidan bildikki, hatto Kaliforniyada qachonlardir sodir bo'lgan dahshatli o'latda hammasi bo'lib 1835 nafar bola kasalga chalingan. Odatda og'riganlar soni 200-300 atrofida bo'lar edi. Bu raqamlar qanchalik dahshatli bo'lmasin, katta sonlar qonuniga binoan bolalarimizning kasallikka chalinish ehtimoli juda oz edi. Katta sonlar qonuniga ko'ra bunday bo'lmaydi. Tashvishlarimning 90%dan xalos bo'lishim va hayotimning so'nggi 20 yilini barcha dadil orzularim ushalgan mana shunday tinch va osuda o'tkazishga yordam bergan sehrli ibora shu bo'ladi. Tashvishlanish odatidan xalos bo'lish uchun quyidagi qoidaga rioya qiling. Keling, ishning mohiyatini ko'rib chiqaylik va o'zimizdan so'raylik. Menda notinchlik keltirib chiqaruvchi voqea haqiqatan ham sodir bo'lishi ehtimoli qanday? Aziz tinglovchi, siz Nurli Media kanal tomonidan tayyorlangan audio kitobni tingladingiz. Davomi bor.